Bizgacha yetib kelgan, kelmaganlari borda endi ular duolar. O'sha shuni aytib duo qilishdi. Arkadaş muxtor. Hammasini hisobladingmi? Avtobus, metrobuslar borda, alohida o'zini yo'li bor. Tram nima, metrobus bu avtobusni tez yuradi. Har minutda yuradi, aqa-baqa, probka yo'q. Tramvay ham bor, keyin tramvay ham xuddi shunaqa. Metro ham shu. Istanbul kart. Olib yurardilar. Namatak ekan. Yurmasmi? Mana shekilli. Men qolmay. Chiroyligini qara, namatakmi bu? Ha, mana namatak ekan. Ay, tozaligini tozasi. To'g'riga mana shu o'ngga. E'zozxon yo'l boshla. Tushib kelding? Mana yerda, mana yerda. Metdan yuravering o'ngga. Ehtiyot bo'linglar. Nimaga laboda ketmayapti? Bu otasi nima eshitding? Bu ham uzoq ekanda, 1,5 soat. Juda uzoq. Qanaqamidi bu? Kanat olib tashlagan ekanda. Masalan kerak past Ko'prik ham yo'q bo'ldi. Yo'q, e. suv ekanda. Yo'q, men. Ammo zo'rg'a tushdik deyish shekilli yoshlar, a? Ustida mana. Ana xona ko'prik ekan. Qani kecha bir videoga olib olaymi? Yuringlar, tushmaymiz. Bu kanat nima ham nimaniki edi bu? Sizlar tushirasizlar, xolos. Sizlar xola sizlar tushunmaysizlar deyapti, chunki yo'l loy ekan, sirg'alchiq ekan. Mana pastada, soya pastda. Yo'l bormi? Ha, mana shu. Mana shu yerdan qaytganmiz, ana ko'prikdan o'tib, Laboga chiqib, anaqa o'zimiz Ko'prikni yarmi.